Assalomu alaykum. Ve aleykümselam. Doktor, qimmatli vaqtingizni chiqarib ziyoratimizni qabul qilganingiz uchun ko'pdan-ko'p rahmat aytamiz oldi bilan. Men sizlarga rahmet eytiman. Oldi bilan biz shuning bilan boshlasak, shu CIA'ninki bir qisqa video e'lon qildim, Amerika Markaziy istixborot idorasi. Shuning bir qisqa videosi va biz tunigun muhim xabar qilib e'lon qilgandik. Amerika Markaziy axborot idorasi CIA Xi Jinpingning yuqori darajalik harbiy amaldorlarni ko'zdan yo'qitishidan keyin yana bir qatim Xitoy tilida sirli xodim qabul qilish e'lonini tarqatdi va ko'rinishlarda bevosita Xitoyning harbiy xodimlari nishonlandi. Bundan g'azablangan Xitoy tashqi ishlar ministrligi albatta buningga chiqishib biz butun tadbirni olamiz u bu degandek bayonot e'lon qilgan bo'ldi. Shuni ovozli bir qo'yib anglab o'tib uning keyinda buningga qarata bir fikringizni olmasak. 这是我熟悉的世界，保家卫国，保护人民。然而日复一日，真相越发显而易见。领导们真正在保护的，只有他们自己的私利。他们的权力建筑在无数的谎言上，但现在这些谎言壁垒逐渐坍塌，最后留下给我们的就是收拾残局。 任何有领导能力的人必定遭受忌惮，被无情绞杀。我不能让这些狂人来塑造我女儿未来的世界。历史经验告诉我们，不战而胜者才是最大的赢家。但这些未经战火的人，却迫不及待想让我们投身沙场。 我是个战士，我的职责是保卫人民，守护祖国。选择这条道路，就是我为家为国的战斗方式。 Doktor hamda bu 3-chi qatim e'lon qilinishi bo'ldimi shu yaqinqi yillarning ichida. Bo'libmi o'tgan haftalarda biz sizlar bilan suhbatlashgan shu harbiylarningki yuqori generallarning ko'zini yo'qotilishidan keyin buningki e'lon qilinishi va ishlatilgan so'zlar bu rasmiy hamda Xitoyning qattiq bearam qilgan masalalardir. Siz buningga bo'lgan fikrlaringizni anglasak. Bu bekle uçuk aşkar bir reklam buldu. Bu o buldu 5. aydagiga qaraganda o siyasilarga, siyasiyonlarga qartilgan. Ondan evvel hem de puhralar qartilgan. Maqetim hem de askerler qaratilgan bu video bütün dünyanı hayran kıldı. Yani bunda uçuk aşkar Xitoyga qartilgan bir siyaseti bile hazır Trump Xitoyga ziyoratga borman, Xitoy bilan munosabatni yaqinlashtirman, Xi Jinping meningki esil do'stim degan siyosati bilan bek o'xshamayotdi. Demak, Amerikaning tushungan tarafi bor deb o'ylayman. Bunun birincisi belki shu Xitoyda harbiy tuzum jihatda, harbiy siyoset jihatda o'tgan bayağı siz degandek çoğun özgürlükler bo'lib ketdi. Yani dünya bununla hayran kaldı. Nima uchun bundak harbiylarninki hammasini tozalab tashlaydi deb. Tabii o'tganki bizning programda dedik buni hozirgi mavjud siyosiy ilmi bilan emas, Xitoyninki siyosiy madaniyati bilan tushunish lozim dedik. Vaqtida undan keyin tushungil bo'ldi deb. Bu Amerika CIA belki yığımı içindeki ahvallarını aniq bilish uchun bunda bir propaganda qilgan bo'lishi mumkin, chaqirish propaganda. Yani bu harbiylarninki ichidagi tuzumlarni, voqealarni, munosabatlarni, yani bu yuqori va tuvan darajadagi amaldorlarninki buyruq berish tuzumlarni aniq o'rganish uchun bunda ishbiyonga ehtiyoj bo'lgan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Çünkü bayağı degan o meselelerini aniqlash uchun. İkincisi belki
propaganda ismiga loyiq, ya'ni teşvikka loyiq Xitoyningki harbiy ichidagi bu tuzumini, sistemini bir buzuş. Hozir Xi Jinping buzib berdi deb tushundi. Xo'sh. Çünkü o əməldarlarını ötkenki programda mı dedik, əməldarların ep taşılğandaki o əməldarlarının yükseltken, ya ki o əməldarlığa biat qılan, tabii boğan o orta ve töven derecedeki komutanlar mı var? Askerler mi var? Başlıklar mı var? Ular narazı bulundu. Şununla ulanın içini mi kozgandırış için, yani Xi Jinping hakimiyetiga karşı bir teşvikat kılayotgandek-mi ko'rinyotidi. Belki biz bilmaydigan boshqa sabablar mi bordir deb o'ylayman. Xo'sh. Xo'sh. Doktor hamda har qatimqidek bu qatimmi Xitoy Tashqi ishlar ministrligi chiqanishib biz butun tadbirni olamiz u deb dedi hamda. Lekin sizcha hamda shunda eng cho'ng Xi Jinpingning eng yaqin do'stlarini yo'qotayotgan bo'lganki bir vaziyatda bunda bir videoning butun shu qandaq fikr yo'llash usullaridan tatib o'rgatgan nomerlari hammasi qoldirilgan bir Xitoyningki harbiylarimi töven tabaqadagi boshqa nurg'un harbiylarmi o'zining kelgusini ansirab bo'lsin masanga bunda bir chiqish yo'lini bundan keyin tayyor meni qutqizadigan bir nima bor ekan davlat bor ekan deb tugun mening beshimga kelishim mumkin deb Xitoyning ichida shu harbiy amaldorlarning ichida nurg'un kishilarning Xitoydan qutulish uchun bundan keyin biz tadbirni olamiz deb Xitoy qancha qilgan bilan tadbir ep bo'lmaydigan shaklda yo'llash ehtimoli yuqormi sizga yani Amerikaga ihtimal misolga burunma Xitoy shu CIA'ninki Xitoy shpionlari chinib qolgan vaqtida Xitoydagi shu CIA için xizmat qilgan nurg'un odamlarni hammasini etib tashladi. Yani bu Xitoyning ichida CIA için ishlaydigan odamlar bor degan gap. Xo'sh. Bu sizin degan bu Xitoy Tashqi ishlar ministrligining so'zchisining gibini misolga Xitoyningki Tashqi ishlar ministrligining tor betiga qo'ymadi. Bu savol so'rilibdi, javob berilibdi. Nima deb bu tor betiga boshqa savollarni, boshqa javoblarni qo'yib, mushni chiqarib etadi deganmi bir g'ayrati bir ahvol hamda. Ya'ni Xitoy xalqimi bilmasin dedimi? Ya'ni yoki boshqa bir ansirashlar bormi, qo'rqishlar bormi? Bumi bir g'ayrati bir ahvol. Yani bütün xalqaro muxbirlarga javob berib bo'lib, bundan keyin boshqa savol javob namini yozib bizdan ma'noga kelganda bermaslik. Endi kelayli CIA'ninki masalasiga. CIA'ninki bu felsefesinde bir gap bor. Har qanday odamning bir bahosi bor deydi. Yani shpion tepish uchun tas emas degan gap hamda. Ya pul bilan, ya mansab bilan ya başka bu kıymetlik narsalar bilan ayol xotin kishilar bilan va yoki ideologiya bo'lsa unga ideologiya loyiq bo'lgan ba'zi manfaatlarni berish bilan shpionlarni qo'lga tushirgili bo'ladi deydigan bir gap hamda. Xitoychadami bir gap bor, ya'ni yuqori bir manfaatga qarshi har qanday vaqtda qahramon adam chiqadi deydi. Bu gapning o'zimi shu, agarda to'g'ri manfaatni bera olsang, baribir adam chiqadi degan gap. Shuningga bu CIA'ninki bu reklama bilan yoki bu propaganda reklam bilan mencha Xitoyda bunda odamlar chiqadi. Nurg'un sabab bor. Birisi hozir degan manfaat uchun, xil manfaat men sanab o'tdim. Yana birisi hozir Xitoyninki siyosatida pek nacharlashib ketgan ahvol bor. Yani qonun ishlayotdi, huquqni bir odamning qo'liga tushdi. İzlayotganlar izlayotdi. Dardini tushuntiradigan, anlatadigan yami yo'q. Yo'lsizlik va chiriklik har yerda bor. Bundan vaz kechib yoki bundan nafrat qilib, nim bo'lsin deb CIA için xizmat qiladigan odamlar chiqadi deb o'ylayman.
Hem de burun şu Japonya mı Xitayni işgal qilgan chaqdimi Japonya üçün işleydigan işpiyonlar yaman chiqdi. Yani hemisi Xitay hem de. Tarihide mi bunda ahvallar mı var? Şununla bu CIA üçün işlep bir adam çıkıdı deb o'ylayman. Xo'sh. Xo'sh, xo'sh. CIA'niki doktoramda mushunda Xitoyga mush Xitoyning ichidan odam o'ziga odam setib olishdan hamda. Mush darajada film ishlab qildigan o'rnaklar Xitoydan boshqalarga masalan CIA bence uchratindi masalan belki diktator devlet olmasa ham boshqa bir davlatlarga bunda ularning xalqining, ularning hukumatining odamlarini setib olish uchun bunda bir video siniq narsa ishlab bir o'rnak var bunun boshqa? Xitoylik yipiqliq bir davlat bo'lg'achqa, nima tushunganligi, nima planlaganligini bilish biroz qiyin bo'lg'achqa, bunda bir nimani qilyapti deb o'ylayman. Boshqa davlatlarda CIA aslanla o'zining adamini topalaydi. Hamda ba'zi davlatlarda men CIA uchun ishlab beray deydigan normal odamlar bor. Chunki maosh yaxshi bo'ladi. Undan keyin bu hayajon, mandalik, qiziqarlik filmlerde o'ylab undaqlarni xohlaydigan odamlarmi xili bor. Xo'sh, xo'sh. Shuningga ben ishlab beray deb murojaat qildigan xilchi qadam bor. Amerikaning ichidami, shunda g'arb davlatimi shunda. Ma Xitoyga kelgan chaqda davlat chin tutdi emasmi? To'g'ri. Boshqurishlar chin bo'lg'achqa, u yerda hamda mushuna bir reklam qilish. Bu reklamninki boshqa maqsadimi bor dedim bayon. Ya'ni Xitoyning ichida mushundaq bir ansirashlarni yaratish yani. Xo'sh, xo'sh. O mu bor? Shuningga reklamni mushunda To'g'ri. hammadan ko'rsin deb necha minut ishlab qilishi. Hamda Amerika o'ziga balki shu texnologiya ishini men hozir maxfiy bir narsani yo'l bilan sizlar bilan aloqa qurmay Xitoy hukumatimi bilamaydi deb bu garantini bergandikim, bu ishonchni bergandikim. Yani çıkadam çıkma bo'lmasimi Xo'sh. bir adamlar CIA için işleydi deb o'ylayman. Misalga bir necha yil avval shu Xitoychisi Poni, Xitoyni yaxshi bildigan odamlar CIA'ga olamiz debmi qilgan. Mencha nurg'un odamlarmi u yerga kirib ishlayotdi deb o'ylayman. Yani bu ish belki Amerika'nın kutgan seviyede bir işpiyonlarını tapamızmı? Xitoyning ichidagi shu harbiy, siyoset, iqtisod, texnologiya, ma'rif degandek har sohadagi odamlarni topalaydi deb o'ylayman. Xo'sh, xo'sh, xo'sh.